Maza qildimning 6-soni. Diqqat, maza qiling. Oldinga qarab, bolam deyavermay, orqaga qarab, otam, onam ham deb, bolang yoshligida bola, ota-onang qarligida bola. Voy aka. Hech qachon o'zing haqingda boshqalarga ko'p gapirma. Yodingda tut. Hasadgo'yligi tutgan paytda ko'zi ojiz ko'rishni, kar eshitishni, soqov gapirishni boshlaydi. Voy. To'g'ri. Puli yo'qligida hamma noliydi. Lekin bilimi yo'qligida hech kim nolmaydi. Bugun nima bo'pti? Ham yetadimi deyman. Ba'zilar vatanlarini shunaqa maqtashadi, xuddi sotadigandek. Kimning gapiga maza qildingiz? Izohlarda yozing. Malika, Akmal, Asadullo yoki Baxtiyor. Kutamiz.